Hammaga assalomu alaykum. Bugun xo'jayinim bilan birgalikda omadimizni sinashga bir joyga yo'l olamiz. Bundan oldin esa bahoriy kayfiyatda Get Ready with Me qilib olamiz. Man bu kun kelishini juda juda ham kutdim, chunki nima sovg'a yutib olishim o'zimga juda ham qiziq. Bahoriy lukimiz ham tayyor. Ana endi man aytgan sirli joyga, ya'ni Munis savdo do'koniga yo'l olsak ham bo'ladi. Kirib borishimiz bilan esa shunaqa sovg'ali lototron hamda sovg'ali baraban tayyorlab qo'yishibdi. Eshitishimiz bo'yicha bahoriy mega aksiya boshlab yuborishgan ekan. Shartlari esa juda ham oddiy. 3-4 million so'mlik xaridingiz uchun lototrondan bir marotaba kupon, 5 million so'mlik xaridingiz uchun esa lototrondan ikki marotaba kupon tortib, ikkala sovg'ani ham tekinga qo'lga kiritasiz. 6 million so'mlik xaridingiz uchun esa barabanni bir marotaba, 10 million so'mlik xaridingiz uchun esa barabanni ikki marotaba aylantirib, katta turdagi maishiy texnikalarni tekinga olib ketishingiz mumkin. Xarid qilgan summangiz qancha yuqori bo'lsa, baraban aylantirish imkoni shuncha ko'payib boraveradi. Biz 4 million so'mlik mahsulot xarid qilib, lototrondan kupon tortishga qaror qildik. Biz nima yutib oldik deb o'ylaysiz? Oshxonam uchun eng kerakli bo'lgan Kukmara oshxona anjomlari. Aksiyamiz 3 martdan 31 martgacha amal qiladi. Munis savdo do'konlariga tashrif buyurib, omadingizni sinab ko'ring.